assalomu alaykum aziz indoshim kanalimizga xush kelibsiz quyoshda qoraygan yuzni qanday qilib oqartirsa bo'ladi degan savol ko'pchilikni qiynaydi bugun mana shu haqida ma'lumot berib o'taman Quyosh quyoshda yurganingizdan keyin yuzni oddiygina iliq sut yordamida artib tashlasangiz ham bu foydali hisoblanadi keyingi yog'i yo, olingan suzma bo'ladi yog'i olingan suzma yoki bo'lmasam qatiq kefir deymiz olgan holatda yog'siz bo'lishi kerak ularni agar yuzga surtadigan bo'lsangiz kechga tomon u yuzingizni oqartiradi keyingi o'rinda oddiygina bodring yordamida ham siz yuzingizni quyoshda kuygan yuzingizni oqartirishingiz mumkin bunda bodringni yaxshilab qirg'ishdan chiqargan holatda uni yuzga qo'yasiz va ustidan do'ka yopasiz bu yarim soatlar turgandan keyin yuzingizni yaxshilab yuvib tashlaysiz keyin yuvadiganingizda soningizga ham e'tiborli bo'lishingiz kerak Soningiz haddan tashqari yog'li bo'lishi keragi yo'q qanchalik yog'li son ishlatadigan bo'lsangiz quyosh aynan mana shu yozgi kunlarda sizni yuzingizni haddan tashqari qoraytirish qoraytirib yuboradi chunki qanchalik yuz yog'li bo'ladigan bo'lsa oftobda shuncha tez kuyadi mana shu narsaga ham e'tibor berishingiz kerak hatto ishlatadigan sovunlaringizgacha e'tibor bering endi keyingi videolarimda qanday kremlardan foydalanish to'g'risida ham ma'lumot berib o'taman ayni mana shu quyoshdan saqlovchi kremlarni qanday qilib tanlash to'g'risida keyingi sizga juda ham yaxshi yuzni oqartirishda limon juda ham yaxshi yordam beradi limonni ham xuddi shunday yuzga yaxshilab suvni surtgan holatda ustidan doka yopib qo'yadigan bo'lsangiz ham bu yuzingizni oqartirish xususiyatiga ega tuxum oq ok, ham yuzni oqartirish xususiyatiga ega shuni yodingizdan chiqarmang keyingi o'rinda otigina petrushkani yaxshilab maydalagan holatda uni yuzga qo'yib suvlar bilan birgalikda ustidan toza doka yopadigan bo'lsangiz ham o'n o'n besh minut turgizib undan keyin yaxshilab yuvib tashlasangiz bu sizni yuzingizni oqartiradi sovunni tanlashda iloji boricha bodringli yoki bo'lmasam limonli sovundan foydalanib turganingiz ma'qul yuzni kuchli oqartiruvchi niqoblarni esa kelasi videolarimda albatta aytib o'taman Kanalım salomatlik işte, um, va go'zallik bo'lganligi uchun ham go'zallik to'g'risida ko'proq ma'lumotlar berishga harakat qilaman bu ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi deb o'ylayman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling